Assalomu alaykum, akalar, ukalar, opalar, singillar. 539 kilo kelgan molimiz, 20 kilo скидка bilan olgan molimizni toza вес ini ham, so'yilgan holatini ham qo'yganmiz. Aka, yaxshimisiz? Ha, rahmat, Allohga shukr. Aka, tuzumsiz, charchamayapsizmi? Aka, ismingiz nima? Shohibiddin. Shohobidin aka, hozir Instagramdan yozdim, nomeringizni berdingiz. Aha. Shohobidin aka, mana 539 kilo живой вес da kelgan, so'yilgan holatini ham qo'yganmiz, aka. Birinchi bo'lib siz yozgan ekansiz 289 kilo. Taxminan yozdingizmi yo kalkulyatsiya qildingizmi? Kalkulyatsiya qildik, aka. Boringizga shukur. Kalkulyatsiya qildik. Rahmat aka, boringizga shukur. Nima qilamiz aka? 2 kilo go'sht beraman deganman, kelasizmi yoki klik-plik qilib beraymi? Qayerdansiz o'zi aka? Men aka shahardanman o'zim. Sal uzoqroqda edim. Aha. Aka. Klikmas aka, agar yangi yilda o'sha yerda agar muhtojroq odam bo'lsa, ikkalamizni nomimizdan ehson qilib yuborganingiz ma'qul deb bilaman aka. Bu sizni yutug'ingiz, sizni nomingizdan ehson bo'ladi aka, gap so'z yo'q. Bo'ldi, endi baribir siz ham sababchisiz aka. Boringizga shukur Men aka. roziman lekin ming bor. Bo'ldi, bo'ldi. Ana go'shtni ro'zani kunida savob bo'ldi aka, sizga ham нормально aka. Shunaqa aka, ha, Boringizga shukur. shunaqa, inshaalloh aka. Aka, mani molni o'sha baraka qilishimda 539 kilodan oldingi videoyimda 20 kilo скидка ga olganman. Ko'p negativ ko'payib ketdi-da. Mol bilan molni aka tenglashtirib bo'lmaydi. Mol bilan molni, Shunaqa, to'g'rimi? shunaqa. 5 kilo ha. Aka. 5 kilo скидка oladigan molimiz bor, 5 скидка oladigan molimiz bor. И скидка si bilan oladigan molimiz bor-da. Mana 539 kilo kelgan molimiz, akalar, ukalar, opalar, singillar, 289 kilo go'sht, toza go'sht chiqdi. Так. 539 kilo kelgan, 60 mingdan olganmiz, 20 kilo скидка ga olganmiz. Вообще toshiga orqaga qarab ketaverdi. 289,5 kilo keldi. Hamma yog'i bilan. 20 kilo скидка olganda ham toshiga kelmadi bu mol. 539 kilo, 519 kiloga 60 mingdan pul berganman. 31 million qancha ham. 289 kilo. 286 kiloga hisoblasanglar ham 110 ming kam aylanmadi shu mol. Uni 3 kilosini olib tashlasak, misol uchun o'zimiz ham 3 kilo скидка beramiz so'yilgandan keyin 286 kilo qoladi. 519 kiloni ko'paytiringlar 60 mingdan и bo'linglar 286 kiloga. 110 ming tagida tushyapti. Arzon olganimiz yo'q. Moliga qarab, tosh taroziga qarab olamiz. Biz ham maydalab sotib pul qilamiz. Aka, boringizga shukur, Shahobiddin aka. Xudo xolasa aka, yaqinlarga ulashib, aktiv bo'lib turavering. Поддержка uchun rahmat. Aka, Alloh rozi bo'lsin. Hurmatdasiz, брат. Boringizga shukur. Yaxshida ko'rishaylik aka. Sog' bo'ling aka. Xo'p aka, xo'p. 539 kilo kelgan molimizni negativ juda ham ko'p.